ba'zi duatlar, da'vatchilarning biri zikr qilyapti. O'zining da'vatida zikr qilgan ekan. O'zim deydi qatnashdim deydi. Va hayotim davomida eng ajablanarli qabristonni ko'rgan narsam uni unutolmayman deydi. O'zim ko'zim bilan ko'rdim, qana unutaman deydi. Qabristonni ko'rdim o'zim deydi. Qabristonda bir musulmon ayol ekan, shu ayolning dafniga qatnashdim deydi. Ko'tarib olib bordik deydi. Mayyitni, o'likni olib bordik. Ayol kishi ekan deydi. Tabutni shunday qo'yib yerga, mayyitni tabutni ichidan chiqarib o'likni qabrga kirgizish kerak edi deydi. Mayyitni qabristonning ustiga qo'yganimizda haligining tabutni qo'ygandan keyin mayyitni ko'taray desa, hech kim o'rnidan jildamaydi deydi. Qimirlata olmayapti o'rnidan. Shunaqa og'ir, hech kim uni o'rnidan ko'tara olmayapti deydi. Shunda 1 soat o'tdi, 2 soat, 3 soat, 4 soat harakat bo'ldi, hech kim o'rnidan jildira olmadi deydi. Mayyitni hech kim jildira olmadi. Shundan deydi, ustozlarimga qo'ng'iroq chaldim deydi. Bizda shunaqa bir hodisa bo'lib qoldi, 4 soat bo'ldi biz qabristonda bir mayyitni qabrga kirgiza olmayapmiz. Alloh o'zi asrasin. Alloh o'zi asrasin. Benamozni yer ham qabullamaydi ekan. Hech qayerda qabullamas ekan. Shundan mashayixlar aytdiki, mumkin unga bir Qur'on tilovat qilinglarchi. Ajab emas, shu bilan bir nima bo'lib qolsa Allohning rahmati tushib. Bu o'lik, bunga qanaqa Qur'on o'qiladi? Mayli bir Qur'on tilovat qilinglar, mumkin bu narsa endi. Shundan deydi, Qur'on tilovat qildim. Oyatlarni u yerdan bu yerdan bo'lib suralardan o'qiy boshladim deydi. O'qiyotgan edim, tabutning oyoq tarafi sal qimirlaganday bo'ldi deydi. Haligilarga ko'taringlar dedi. Ko'tarishdi dedi. 3 ta o'g'li va hokazo o'ziga mahramlari mayyitni ko'tarishdi ayol. Ichkariga qabristonning haligi nimasiga tushirayotgan edi. Men ham to'xtadim-da, o'shalarga yordamlashay deb borgan edim. Qur'on to'xtagan vaqtda haligilar alin tashavordi. Qo'ldan tashashvordi. Nimaga tashadinglar dedi. Shunaqa og'irligidan belim sinib ketay dedi. Ko'tara olmadik uni dedi. Jildira olmayapti. Yana Qur'on o'qidim dedi. Qur'on o'qib turdim, ular mayyitni joylashtirishdi. Keyin katta o'g'li tushib, yuzini ochib, qiblaga qaratib qo'ymoqchi bo'lib tushdi dedi. Tushdi-yu, otilib, yugurib, baqirib, ranglari o'chib ketgan, qo'rqgan holatda yugurib chiqdi dedi. Chiqdi-da, shayx, iltimos, sen ko'rgan bu voqeang satr qil endi. Alloh seni satr qilsin. Onamiz edi. Alloh rahmatiga olsin, lekin mana shuna holat bo'ldi dedi-da, chiday olmadi, haligi bola qo'rqganidan ketib qoldi. 1 oy, 2 oy, 3 oy, 4, 5 oy o'tdi. Esimdan chiqib ketdi. Bir kuni masjidda o'tirsam, soqol qo'ygan, salohiyatli bir yaxshi bir kishi kirib keldi-da, menga salom berdi dedi. Salom berib, "Meni taniyapsizmi?" deb aytdi. "Yo'q, tanimayapman" dedim. "Hali qabristonda qabr qabul qilmagan ayolning o'g'liman men" deb aytdi. Shundan keyin haligi ham tavba qilib namozlar boshlagan ekanda. Shunda nima bo'ldi onang? Nima unaqa voqea bo'ldi? Sen aytmay ketib qolding. Nima bo'lgan edi deb so'radim dedi. So'rasam, qabrga tushib, onamning yuzini ochib qiblaga qaratay deb. Shunda yuzini ochsam, onamni tanimadim dedi. Onamni tanaganim yo'q, u meni onam emas edi qabrdagi. U kuyib ketgan, o'tda kuyib ketgan odamni olib kelib biz qabrga joylagan edik dedi. Yuzini tanib bo'lmaydi, ko'mirdan ham qattiq kuygan edi dedi. Qabrga hali odamni ketib bo'lmasdan yuz shunaqa kuyib ketgan dedi. Onang nima ish qilardi degan, onam namoz o'qimagan dedi. Namoz o'qimas edi dedi. Onam namoz o'qimas edi dedi. Bu kunlar benamozlarni kutyapti. Bu qabrlar benamozlarni kutyapti. Bu dunyo benamozlardan yig'layapti. Qachon vujud benamoz ketadi bu dunyodan biz rohatlanamiz deyapti bu dunyo. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin. Do'zaxga nimaga tushdinglar deb so'rar ekan. Qiyomatda Alloh taolo so'rar ekan. Ma salakakum fi saqar? Saqar do'zax eng yomon jahannamning. Nimaga tushding do'zaxga desa, lam naku minal musallin. Bizlar namoz o'qimasdik der ekan. Namoz o'qimaslik der ekan. Endi bir-birimizni aldab yuradigan zamon o'tib ketdi. Ha, endi benamozsizni, ha yaxshi, endi sizdan yaxshi Alloh sevgan bandasiz deydigan zamon o'tib ketdi. Ayting benamozlarga.
saqar degan do'zax ekan sizlarning joyinglar. Namoz o'qing, Allohga tavba qiling. Bolalarimiz bor, singillarimiz bor, opalarimiz bor. Benamoz juda ko'p odamlar bor. Bular hammasiga da'vat qilishimiz kerak.